2025-yilning 24-dekabr kuni soat 20:00 da Milliy telekanalida Ovsinlar serialining 68-qismi namoyish etiladi. Ushbu loyiha oddiy oilaviy drama bo'lishdan chiqib, kundalik hayotdagi murakkab munosabatlar, yashirin his-tuyg'ular va insoniy tanlovlarni aks ettiruvchi chuqur hikoyaga aylangan. Ovsinlar seriali mazmuni qarindoshlar o'rtasidagi munosabatlarga asoslangan bo'lib, tashqi sokinlik ortida ko'pincha kelishmovchilik, rashk va aytilmagan gaplar yashiringanini ko'rsatadi. Voqealar bir-biriga bog'langan bir nechta oilalar atrofida rivojlanadi. Qahramonlar o'tmish xatolari, ishonch sinovlari va yaqinlar oldidagi mas'uliyat bilan yuzma-yuz kelishadi. 68-qismda keskinlik yanada kuchayadi. Qahramonlarning qarorlari ularning taqdiriga bevosita ta'sir ko'rsata boshlaydi. Serialning kuchli tomoni shundaki, undagi obrazlar bir yoqlama emas, har bir qahramonning o'z haqiqatlari va ichki kurashlari bor. Aktyorlar ijrosi ishonarli va tabiiy, dialoglar esa hayotga yaqin. Ovsinlar tomoshabinni balandparvoz dramatik sahnalar bilan emas, balki real hayotda uchraydigan vaziyatlar orqali o'ziga tortadi. Shu sababli serial har bir yangi qismi bilan qiziqishni oshirib, tomoshabinni befarq qoldirmaydi.